Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşənlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yılğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyada olub atqan gün tərtibdəki xəbərlərini huzurunuzğa sunuş qilishimiz qənəmizdə diqqətinizlər ekranımız olsun. Tayvan bir dövlətdə iki xil tüzümni rədd qıldığanlığını bildirdi. Amerika Ovozi to'rining xabarida bildirilishicha, Tayvanning Amerikada turishliq bosh elchisi demokratiya va erkinlik qimmat qarashida ching turadiganligini, Xitoyning bir davlatda ikki xil tuzum siyosatini rad qildiganligini ta'kidladi. 1 yanvar Washingtondagi tayvanliklar yangi yillik bayroq chiqarish faoliyati uchun yig'ilgan bo'lib, Tayvanning Amerikada turishliq bosh elchisi Gao Shotay Tayvan-Amerika munosabatining taraqqiyoti va Tayvanning demokratiya yo'lida ching turadiganligi haqida to'xtalgan. Xitoy doiralari yangi yil kuni Tayvan masalasini alohida tilga olgan bo'lib, Tayvanning mustaqilligiga qarshi turadiganligini, bir davlatda ikki xil tuzum siyosatida ching turadiganligini ta'kidlagan. U muxbirlarga bu vaqtda ifoda bildirib, Hong Kongning yaqinqi vaziyatidan atalmish bir davlatda ikki xil tuzum siyosatining mag'lub bo'lganligini ko'rib olg'ili bo'lganligini, 11 yanvar o'tkaziladigan Tayvan prezidentlik saylamining barliq Tayvan xalqining orzusini ifodalaydiganligini, shundaqla Tayvanning demokratiya va erkinlik qimmat qarashida ching turadiganligining ifodasi ekanligini bildirdi. U yana Amerika Tayvan munosabatining o'tgan 1 yil ichida izchil taraqqiy qilganligini, bu yildami har qaysi jihatdagi hamkorlikni texmo kuchaytirganligini bildirdi. Xitoy xalqarodagi tashviqot sur'atini tezlatmoqda. Yaqinqi mezgildan buyon Xitoyning xalqarodagi yolg'on tashviqotlari burunqiga o'xshamagan holda kuchaygan bo'lib, bu orqali Sharq Turkistondagi jinoyatlarni yoshirishga urinmoqda. Bundan bir necha kun burun New York vaqti gazetida Sharq Turkistondagi 500 mingdan ortiq bolalarning ota-onasidan ayirib etilganligi, ularning bolalar lageriga qamalganligi haqida xabar e'lon qilgan edi. Xitoy doiralari buningga norozilik inkosi bildirib, tez sur'atda qisqa film ishlab chiqqan. Mazkur filmda alohida o'rinlashtirilgan ko'rinishlar orqali ma'lum bolalarning yotoqliq maktabda xotirjam yashayotganligi, ota-onasi bilan xohlagancha ko'risha oladiganligi, maktabning ularga turmush yordam puli beradiganligiga o'xshash yolg'on yavdoqlari bayon qilingan. Navbatda Xitoyning xalqaro televiziya kanalining Facebook sahifasida 90 milliondan ortiq agashkuchi bor bo'lib, buning sirtida Xitoy yana keng ko'lamlik e'lon berish orqali zo'r turkumdagi kishilarga yolg'on tashviqotlarni tarqatib kelmoqda. Xitoy Uyg'urlarga hissashlik qilgan bir arabni tutqun qildi. 2 yanvar ijtimoiy uchur vositalari tarqalgan uchurda ma'lum bo'lishicha, Xitoy soqchilari Uyg'urlarga hissashlik qilgan Safuk shayxni qo'lga olgan. Bu xabar Safuk shayxning Twitteridan tarqalgan bo'lib, o'zining Uyg'ur musulmonlariga hissashlik qilganligi sababli Xitoy soqchilari tomonidan tutqun qilinganligini, hozir o'zining soqchilarining qo'lida ekanligini e'lon qilgan. Safuk yana xalqaro jamiyatning o'ziga yordam qilib, Xitoy soqchilarining qo'lidan qutuldirib olishni umid qilganligini bildirgan. Zimiston to'g'ri bergan xabarlarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy Sharq Turkiston xalqini yo'qotish uchun barliq vositalarni ishga solishga boshlagan bo'lib, Xitoy o'lkalaridagi boshqa millatlarni emas, balki Uyg'urlar bilan aloqasi bo'lgan yoki ularga hissashlik qilgan Xitoylarni tutqun qilish, jarimani qo'yish vositalari bilan jazolamoqda. Ma'lum bo'lishicha, Safuk shayx suriyalik kishilik huquq faoliyatchilaridan biri bo'lib, ilgari o'zining ijtimoiy uchur sahifalari va YouTube kanalida Uyg'urlar haqida sin tarqatgan. Xitoy vatanimizda 71 million odam qatim umumiy salomatlik tekshirgan. Sharq Turkistonda o'tgan bir necha yilda to'xtovsiz davom qilgan atalmish haqsiz salomatlik tekshirish faoliyati haqida turli ma'lumot va xabarlar o'tirg'i chiqib kelgan edi. Atalmish Shinjon gazetining 2 yanvar kuni tarqatgan xabariga qaraganda, 2019-yili Sharq Turkistonning umumiy miqyosida yana 17 millionga yaqin odam salomatlik tekshirishiga qatnashtirilib, ularning salomatlik arxivi turg'izilgan. Xabarda aytilishicha, buning bilan mazkur xizmat boshlangandan buyongi 4 yil ichida salomatligi tekshirilgan va arxivi turg'izilgan kishilarning soni 71 million 800 ming odam qatimdan eshib, selingan mablag' 5,5 milliard yuanga yetgan. Gerçi Xitoy doiralari umumiylik salomatlik tekshirish xizmatini hukumatning xalq turmushini yaxshilash jihatidagi xizmatlarining bir qatorida tashviq qilayotgan bo'lsa-mu, ammo chet ellardagi mustaqil organlarning bu vaqtdagi dokumentlari boshqacha nuqtani o'ttirg'i qo'ymoqda. Ya'ni bu dokumentlarda Sharq Turkistonda izchil davom qilayotgan atalmish haqsiz salomatlik tekshirishining amaliyoti ichki a'zo atkazchiligi bilan munosabati borligi olg'a surilmoqda.
Angliyadagi Xitoy kollegiyasi nomli bir mustaqil organ 2019 yili 24 sentabr Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashida guvohlik berib, Xitoy rejimining Uyg'urlar va Falun Gong muridlarining ichki a'zolarini majburiy elib ko'chirayotganligi va setayotganligini bildirgan edi. Bu Uyg'urlarning Xitoydagi ichki a'zo yo'tkash qilmishining ziyonkashligiga uchrayotganligining tunji qatim Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'ttirg'i qo'yilishi bo'lib hisoblandi. Xitoyda SARS vabosi tarqaldi. 2 yanvar Amerika ovozi xabarida bildirilishicha, Xitoyning Wuhan shahrida SARS kasali borligi gumon qilingan 27 nafar odam Jinyintan doktorxonasida ayirib davolashni qabul qilgan. Wuhan shahar Jianghan rayonlik bozor boshqarish idorasi va sahiya idorasi uqtirish chiqarib, Xuanan Say bozorida SARS kasali tarqalganligini e'lon qilgan bo'lsa-mu, biroq 27 nafar odamning kasali haqida aniq ma'lumot bermagan. Çarşamba günü Wuhan saqchi taraf 8 nafar odamni SARSga aloqador ig'vo uchuri tarqatib, jamiyat tartibini qalaymaqonlashtirdi deb bir taraf qilgan. 1 yanvar Wuhan aerodromidagi aeroplanda yuqumli kasaldan mudofaa xodimlari tekshirish qilayotgan bir sin hujjat tarqalgan bo'lib, sindi yana bir ayolning amdi sirtqa chiqolmaymiz. Bu yerda yuqumli kasal bor degan gapi chiqib qolgan. Yuqumli kasalning oldini olish va mudofaa komiteti bu kasallardan 7 kishining ahvolining xatarlik ekanligini, qolganlarning pat yaqinda yaxshilanganligini e'lon qildi. Ma'lum bo'lishicha, bu sirliq kasallikning Xitoyning janubidan kelgan dengiz mahsulotlaridan tarqalganligi taxmin qilinmoqda. Xitoy Uyg'urlarning madaniyatini tub yiltizdan yo'qotish uchun qabristonliklarni chaqmoqda. Amerika CNN to'rining 2 yanvardagi xabarda bildirilishicha, muxbir sun'iy hamrohdan tortilgan suratlarni selishtirib, analiz qilish orqali 60 dan ortiq Uyg'ur qabristonligining yaqinqi 2 yil ichida chaqib yo'tkib etilganligini bayqagan. Bularning ichida hatto Xotandagi 1000 yildan ortiq tarixga ega Sultonim qabristonligi bor bo'lib, 2019 yili 4-oyda tuzilib etilib, mashin to'xtatish maydoni qilib o'zgartirilgan. Fransiya axborot agentligi muxbiri 2019 yili 10-oyda Shayar noyasidagi vayron bo'lgan Uyg'ur qabristonligida tashlab etilgan jasad so'ngaklarini ko'rganligini axborot vositalariga e'lon qilgan bo'lib, bu ahvolga qarata Shayar nahiylik madaniyat idorasining muavin boshlig'i Qosim Qodir muxbirga yangi mozorliq o'lchamlashtirilgan pokiza qo'laylik deb javob bergan. CNN to'ri Aqsu shaharlik hukumatning shahar boshqarish va shahar qurilish xizmatining talabiga asosan qabristonliklarni ko'chirish lozim degan uqtirishini naql keltirgan. Amerikaning Sharq Turkiston tadqiqoti mutaxassisi Rian Sam bu vaqtda munolarni bildirgan. Uyg'urlarning qabristonligini vayron qilish qilmishi yaqinqi yillardan buyon davomli yuz beryapti. Bu qilmish Uyg'ur madaniyatini tub yiltizdan yo'qotib, uning o'rniga Xitoy Kompartiyasi tasdiqlagan atalmish ilg'or madaniyatni dastitish yo'lidagi tirishchanlik xolos. Xitoy Diplomatiya ministrligining bir bayonotchisi bu vaqtda bayonot e'lon qilib, atalmish avtonom rayondagi har darajalik hukumatlarning millatlarning qabristonlik dafn qilish usulini tanlash erkinligiga to'liq hurmat qilganligini bildirib, jinoyatini oqladi. Sharq Turkiston masalasi Turkiyadagi eng chong televiziya kanalida munozara qilindi. Uyg'urlarning hozirgi vaziyati Turkiyaning eng chong televiziya kanallaridan biri bo'lgan Xabar Turk televiziyasida munozara temasi bo'ldi. Hafta oxiri tarqatilgan Didam Arslan Yilmaz riyosatchiligidagi Turkiyaning nabzi, ya'ni Turkiyaning ona tomiri mavzuliq programmaning 31 dekabr kunidagi qismida Xitoyning Uyg'urlarga qarata elib berayotgan yuqori bosimli siyosiy to'g'risida munozara elib berildi. Mazkur programmaga hokimiyat beshidagi Oq partiyaning sobiq parlament a'zosi Rasul Tosun apandi, İyi partiyasining bayonotchisi Yavuz Ağır Alioğlu, burunqi ishchilar partiyasi, ya'ni hozirgi Vatan partiyasining raisi Doğu Perinçak va tunilgan jurnalist İsmail Saymaz apandilar taklif qilindi. Oldi bilan İyi partiyasining parlament a'zosi Yavuz Ali Ağaroğlu apandi Sharq Turkiston masalasidan so'z ochib mundaq dedi. Turk bo'lishning ba'zi mas'uliyatlari bor. Sharq Turkistonga qarata mas'uliyat his qilishimiz, Liviyaga mas'uliyat his qilishimiz kerak. Falastin va Rohingya qatorliq joylarga ko'ngil bo'lishimiz shart. Uning ustiga Sharq Turkiston turklarning tuprog'idir. Arqadan Vatan partiyasining raisi Doğu Perinçak Yavuz Ağır Alioğlu'nun so'ziga javob berib mundaq dedi. Sharq Turkiston Xitoy Xalq Jumhuriyatining zimindir. Siz Xitoy bilan Rossiyaga qarshi tursangiz, Turkiyani qo'ldan chiqarib qo'yasiz. 5-oyda Urumchida edim. U yerda masjidlar hali ham mavjud. U yerda madaniylashgan, taraqqiy qilgan Uyg'urlar yashamoqda. Biz hozir PKK terrorchilari bilan FETÖ terrorchilarini turmalarga qamayotgan bo'lsak, Xitoymi Sharq Turkiston islom harakati terrorchilarini turmaga tashlayotdi.
Siz Sharq Turkiston Türk zemindir desangiz, Turkiyada hech kim sizni hokimiyat beshiga elib chiqmaydi. Dunyodagi turkiy millatlarning manfaatini qo'g'dash uchun Xitoy, Rossiya va Eron bilan ittifoqdoshlik o'rnatishimiz kerak. Sharq Turkistondagi qalaymaqonchilikni Amerika Qo'shma Shtatlari kuch kiritib o'ttirg'a chiqaryapti. Programma riyosatchisi Didam Arslan xonim 1974-yildan tortib Xitoy Kompartiyasini yoqlab kelayotgan Doğu Perinchakdan hozir 1 milliondan ko'proq Uyg'ur jazo lagerlarida. Buningga qanday qaraysiz deb so'raganda u mundaq deb javob berdi. Bular yolg'on, butunlay yolg'on. Lagerdagi Uyg'urlar Xitoy tili bilan kasbiy texnika o'rganyapti. Shafaq gazeti, Milliyat gazeti va Oydinlik gazetlarining muxbirlari berib ziyorat qilib keldi. Programma riyosatchisi Didam Arslan xonimning siz bu lagerlarning tarbiyalash markazi ekanligini ilgari suryapsiz. Undaqda lagerlarda saqchi, askar va xavfsizlik xodimlarining nima ishi bor degan savoliga Doğu Perinchak ularmi yolg'on deb javob berdi. Qisqasi Vatan partiyasining raisi Doğu Perinchak Xitoy rejimining deganlari bilan o'xshash so'zlarni qildi. Javuz Ali Aroğlu Doğu Perinchakning so'zlariga raddiya berib mundaq dedi. Sharq Turkiston qadimiy turk yurtidir. U yerdagi xalqlar turk qavmidir. Sharq Turkistonning yer osti va yer usti boyliqlarining hammasi turklarningdir. U yer Xitoy besib olgan zamindir. Xitoy u yerdagi turk millatlarini yo'q qilishga tirishyapti. Lagerlarga qamab assimilyatsiya qilishga tirishyapti. Siz Amerika kuch kiritib shunday qilyapti deyapsiz. Bu haqda e'lon qilingan dokumentlarga asoslanganda Xitoy rejimining o'zi Uyg'urlarni tutib lagerlarga qamayapti. Tutqunlar u yerdan xohlagancha chiqolmaydi. Nurg'un kichik bolalarmi so'laqliq. Yavuz Ali Aroğlu Turkiyadagi nurg'un Uyg'urning ota-onasi, qarindoshlari, urug' tuqqanlarining Xitoydagi lagerlarda ekanligini ta'kidladi. Buradaki hassasiyetimiz şundan ibaret. Siz ve sizin vesilenizle, sizin gibi düşünenlere de söyleyelim. Efendim orada Doğu Türkistan'da 35 milyon Türk var. Kadim Türk yurdudur orası. Bizim kanaatimiz bu. İnancımız bu, kavlimiz bu. Orada yaşayanlar Türktür. Toprağın altı da Türklere aittir, üstü de Türklere aittir. Devlet de vardır, işgal edilmiştir. Bu bizim kanaatimiz. Şimdi birisi de gelir derse ki Türkiye'yi siz işgal ettiniz, var olduğumuz işgal etti derse ne yapacağız? Bu öyle değil, öyle değil. Bu bizim için şöyle, efendim orada Türklere zulmediliyor. Türkler yutulmaya teşebbüs ediliyor. Kamplarda asimile ediyorlar. Asimile ediliyorlar. Efendim bizim oraya verdiğimiz destek Amerika'nın Çin'le ilgili politikasını yaşıyormuş. Bize ne? Biz ne zaman kendi kardeşlerimizin, kendi soydaşlarımızın, kendi canımızdan olanların çektiği zulme seyirci kalmayalım, bir şey dersek Amerika'ya yarıyor diye bunu yutalım hevesle düştük. Ne zaman düştük? Dolayısıyla Amerika'ya yarıyor, Rusya'ya yarıyor gündemi değil. Orayla ilgili gözlem raporları var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda hükümetine nezaret eden kadronun sessizliği sizi teyit etmez. Dünyanın bu memlekette o kamplarla ilgili gözlem raporlarının detaylarına bakın lütfen. Kamplar varmış da zannedersiniz ki normal millet eğitim kamplarına gidiyorlarmış gibi. Girişi mecburi, çıkışı yasak. Röportajlar yapılacağı zaman bu röportajlara konu olan adamların dışarıdaki aileleri tehdit ediliyor. Çocuklar var. Tayyip Bey'in bu sessizliğini ona yakıştıramadığım için söylüyorum. Bu bizim için şöyle bir meseledir. Efendim Sümeyye kızımızı, Tayyip Bey'in kızını ya da evladı Bilal'i bir tarafa koysunlar, altından da dağ etsinler bir tarafa. Altından dağa gözü düşer mi Tayyip Erdoğan'ın? Düşmez. Hükümetteki arkadaşlarımızı söylüyorum. Dünyanın bütün finans imkanları, kanalı finanse edecek imkanları getirsinler. Çocuklarını bir tarafa koysunlar. Çocukları mı kanalı yapacak finansman mı deseler çocuklarını tercih ederler. Dolayısıyla bizim orada tercihimiz Türklerdir, kardeşlerimizdir. Çin'in Doğu Türkistan'da Türkleri yutmasına sessiz kalacağız. Ya lütfen cümlelerinizi kurarken 35 milyon Türk'ten bahsediyorsunuz. 35 milyon. Yani burası 35 milyon Türk'ün 1,5 milyar Çin'in tasallutu altında kalıp yutulma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bir yeri konuşuyorsunuz. Ne kadar rahat konuşuyorsunuz. Yani Irak'a, Libya'ya cümle kurarken kurduğunuz cüretkar cümlelerin %1'ini kuramıyorsunuz buraya. Antalya'da Sharq Turkiston tunuşturuldu. 1 yanvar Antalya Korkut Ali shahri Luqman Hakim yig'in zalida o'tkazilgan Makka fathi kunini xotirlash yig'ilishida Sharq Turkiston tunuşturuldu. Faoliyatni Korkut Ali shahri Anadolu yoshlar jamiyati sho'basi tashkilladi. Faoliyatga Sharq Turkiston yangi nasl harakati raisi doktorant Abdusalom Taklimakan taklif qilindi. U so'zda oldi bilan Sharq Turkistonning tarixini qisqacha tunishtirdi. Arqadan Sharq Turkistonning hozirgi vaziyati demasida so'z qilib, Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan kishi tasavvur qilg'usiz jinoyatlarini birma-bir misollar orqali so'zlab o'tdi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atigi xabarimizni ko'rishga sizlarni Janobiy Alloh topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barliq xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.